Assalamu alaykum. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bozorda yolg'onni eng ko'p ishlatadiganlar bo'yoqchilar bilan zargarlar degan ekanlar. Tillachilar bilan ko'p uchrab turadigan holat, mana ko'rib turibsizlar 953 gram. Bu taroziga qo'ysak 600 qancha ham ko'rsatadi. Buni sababi bu tarozilar rigrovka bo'ladi. Mana qilib gramga tushirsa bo'ladi. Karatga tushirsa bo'ladi. Ko'rasizlarmi, har xil o'zgaradi. Mana shu narsadan og'ib olinglar. U bu narsa sotayotganinglarda tarozilar gramda turganiga ahamiyat beringlar. Mana shunaqa harom yolg'onlar ko'p. Dushmanim ko'payishini bilsam ham Alloh yo'lida, savob yo'lida mana shu narsani sizlarga ko'rsatyapman. Sizlar ham hammaga tarqatib yuboringlar savob uchun. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat kattakon e'tibor uchun.